отырысын ұян білмей атманда, машу роликті ілтімас барча махаллаге, барча ташкілатларге, керек болса телевидение, нешті канал болса, шы каналларге тарқатсай, вашуны тарғыбат қысай, марымча пайдадан қалып болмайды, намагеки асоси мағзы, асоси мазмуны, қануны машу роликті өз аксыны тапкен, ифада етілген. Ман фақат сияси, хуқи жиҳатларга шу қонунга тўхталмоқчиман ва Ўзбекистонда 400-дан ортиқ қонунлар қабул қилинди, лекин асосий мақсад қонунларимиз зўр. Оддий тилда ёзилган, ҳамма халқаро стандарт ва нормалар ўзи ичига олган, Бирлашган Миллатлар ташкилотини butun dunyoni bezovta qilgan konvensiyalar ham qabul qilingan, O'zbekistondan bundan xoli emas, bizda ham mashhur zo'ravonlik tazyiqlar bor, amaliyotda afsuski uchraydi, lekin sizning bizga asosiy vazifamiz o'sha qonunni ishlash. Qog'ozda qolib ketmaslik kerak shu qonun. Har bir normani sizning biz ishlatib bilishimiz kerak. Qachon bu qonun ishlaydi? Qachon qiz yoki ayol o'zini kuchli deb hisoblaydi. Qachon qiz yoki ayol mani himoyachilarim bor va asosiy himoyachim davlat, mahalla, prokuratura, ichki ishlar, xotin-qizlar va hokazo. Yon qo'shni, nima qo'shni bilmaydimi, nargi xonadonda nima ishlar bo'layotganini, qanaqa baqir-chaqir bo'layotganini, yoki ayol kishi ko'karib ishga ketayotganini, yoki yig'lab chiqqanini bilmaydimi? Biladi. Lekin afsuski, befarqlik eng sizdan bizni jamiyatimizda eng qo'rqinchli illat deb hisoblayman va agarda albatta sharqiy ayol ekanligimizni oilani saqlab qolish maqsadida sizdan biz ish qilishimiz kerak. Lekin bor, agarda pichoq kurakka tiqilgan bo'lsa, chidamaslik kerak. Ayol kishi kuchli bo'lish kerak. Tug'ilganimizda o'g'il qizu teng tug'ilamiz-ku. Bir xil chaqaloq bo'lamiz-ku. Nimaga ulg'ayganda, o'sganda qiz bolani alohida tarbiyalaymiz, o'g'il bolani alohida tarbiyalaymiz. Qiz bolani sen faqat turmushga chiqishing kerak, ma'lumotni olmasang ham bo'ladi, oliy o'quv yurtlariga kirmasang ham bo'ladi, shu yaxshi er topilsa bu kifoyagina deb tarbiyalaymiz qizlarni. O'g'il bolani so'kinsa yoki urushsa, ha yigitsan, ha erkaksan, so'kingin va hokazo deb tarbiyalaymiz. Nimaga? Bu illatlardan sizdan biz voz kechishimiz kerak. Albatta, ayol kishi iffatli bo'lish kerak, kamtarin bo'lish kerak, lekin shu barobarda kuchli bo'lish kerak, bilimli bo'lish kerak. Chunki ayol va faqat ayol bu dunyoga sizdan bizni kelajagimizni keltiradi. Erkaklar xafa bo'lmaylik, erkak kishining qo'lidan bu narsa kelmaydi. Ayolni siz bilan biz to qizligidan tortib boshqa xonadonga kelin bo'lib tushganda uni oziqlantirishiga aloqada e'tibor berishimiz kerak. Hozir qarangki, UNICEF bitta tadqiqot o'tkazdida, u yerda tug'ilgan bolalarimizni anemiya degan kasallikdan kasallangan qancha farzandlar tug'iladi. Ha, onasi sog'lom bo'lsa, anemiyaga kasallangan chalingan farzandlar tug'ilmaydi, demak, ona anemichni o'zi shu farzand ko'rgandan keyin shu kasallarga duchor bo'ladi. Nimaga bizni achma o'zi Namanganlikman, Uchqirondan tug'ilganman va voyaga yetganman. Bizni achalarimiz har doim mana kelin tushsa, o'zim ko'radim. Bolam ye, bolam ich, bolam damingni ol, bolam mana chiroyli narsani ko'r, bolam mana bunga e'tibor ber deb tarbiyalardida mashu muhitda man o'sganman. Xudoga beyada shukr, shunaqa qaynonani qo'liga ham tushdim. Svet mana buni yemagin, mana buni ichmagin, ertak mana bu chiroyli narsaga qarasang sani farzanding chiroyli bo'ladi deb ugitni yeganmiz, haqiqatdan ham ko'z tegmasin, farzandim ham chiroyli tug'ildi, sog'lom ham tug'ildi. Bu qaydan keladi? Kelin
yangi oilaga tushgandan keyin albatta qo'lini uzatib birovasi olishga uyatadi. Ifatli kelin bo'lib tushadi. Lekin o'shani uyatini oldini olib, qaymayli hammani oldida qaynatadi, qaynsinglarni turmushlarini oldida ovqat yeyish uyada. Lekin oshxona bor, boshqa joylar bor. Shunga vaqtida bo'limdan o'tkazdiraylik, vaqtida unga chiroyli-chiroyli narsalarni ko'rsataylik. Axir qaynonalar sizlarga murojaat qilmoqchiman. Chiroyli farzand, chiroyli kelajak, kim sog'lom farzand, sog'lom kelajak qo'lidan ertaga sizlarimiz nafaqaga chiqqanimizda shu qo'ldan dori olamiz-ku, shu qo'ldan bir qiyla choy olamiz-ku, shu qo'ldan bir qultum suv ichamiz-ku. Bu qo'l albatta sog'lom bo'lish kerak, tarbiyali bo'lish kerak, albatta qonunni bilgan bo'lish kerak va qonunga itoat qilgan bo'lish kerak va bir-birini hurmat qilgan bo'lish kerak. O'shandagina davlatimiz rahbari sizdan bizni oldimizga qo'ygan maqsadlarga tez kunlarda erishamiz. Jamiyatni men bitta qismidan taqqoslayman, qiyoslayman. Ikkita qanotni teng rivojlanmasa, ikkita qanotni teng bilimli bo'lmasa, ikkita qanotni teng huquqli bo'lmasa, undagina o'sha qush baland parvozga uchmaydi. Bitta qanot erkak, bitta qanot ayol. Kelinglar, bilar ekanmiz buni, sezar ekanmiz buni, anglar ekanmiz buni, birlashaylik. Mana shu aqidalar bor sizdan bizni qarashimizda. Aqidalardan, aqidalardan voz kechaylik va men O'zbekiston Respublikasi bosh prokurori o'rinbosari Svetlana Ortiqova, agarda unaqa faktlar aniqlansa, albatta qonunni ustuvorligini ta'minlab beraman va men qo'l ostidagi prokuror xodimlar befarq bo'lishmaydi. Qonunni talabini ijro etishda qat'iyatlikni ko'rsatishadi. Ayniqsa ayol, qiz bola zo'ravonlikka yotqazilsa, uchrasa qonunni ularga jazo muqarrarligini, javobgarlik muqarrarligini albatta ta'minlab beramiz. Bunaqa holatlar bor bo'ladigan bo'lsa, marhamat prokuraturaning eshigi tumandan tortib bosh prokuraturagacha siz uchun ochiq. E'tiboringiz uchun rahmat. Bu programma to'g'ri va